amcamo. Ya surtur bazavrlar. Balçenge yordam berra. Hep kalışken şey ular. Dostlar bolsa yoningda, bar oson bolar. Boshinga kelsa kulfat, yordamga kelar. Turba savlar olqa, xavflar ketsin nari. Turba savlar olqa, sarguzashtlar sari. Turba savlar olqa, yordamga uchar, qutqarishga shay ular. Sen chaqirsang bo'ldi, turba savlar olqa. Biz shaharga ketyapmiz. Birga borishni xohlaysizlarmi? Men jon deb boraman. Hech qachon shaharda bo'lmaganman. Aytishlarchi, u yer juda qiziqarli joy ekan. Mumkin emasdir. Shaharda nima bor? Sen juda bahaybatsan. Bahaybat va juda besonaqay. Menda bir g'oya bor. Imkonsiz ishni o'zi yo'q. Trak dinozavrlar muzeyining eksponati qiyofasiga kirib biz bilan borish mumkin, to'g'rimi? Yaşasın! Ben müzeyi eksponatı olamam! Balki shaharga yetgunimizcha trekni o'zi yura qolar, ha? A, trek band. U eksponat rolini mashq qilyapti. Davom et. Balki mana bundaydir, ha? Xuddi yugurayotgandek. Yo'q, bo'lmaydi. Ko'zlaring tabiiy chiqmayapti. Ha. O, bu boshqa gap. Yo'lda davom etamiz. Ana, mashina yuvadigan joy. Agar hech kim bo'lmasa, suv ichib olish mumkin. Oh, juda sax. Muzdekkina suv ichib olsak qaniydi. Juda sax. Faqat kufiga ko'p ekan-da. Hammasi qilyapti. Juda zo'r, faqat ko'pigi rostlanib ko'p ekan. O'ngga qaranglar, qarshingizda oziq-ovqat do'koni, chap tarafingizda esa pochta. Bu esa yo'lchiroq. Pochta! Yo'lchiroq! Rahmat bolalar, sizlarsiz bu shaharni ko'rmagan bo'lardim. Jim bo'l. Hayır. Bu yerda yangi uy qurishyapti. Bugun yakshanbaligi uchun hech kim yo'q, lekin biz u yerga bormaymiz, chunki bu xavfli. Muzey uchun eksponat. Qo'lingizni tekkizmang. Qitig'i bormi deyman, a? Men umuman hech narsadan qo'rqmayman. Ya? Baba. Voy, kechirasiz. Buni xohlamagandim. Beymanilik! Vay! Gapiradigan eksponat odamlarga tashlanyapti. Ustingizdan arz qilaman. Faqat chiqib olishimga yordamlashinglar. Iltimos. Anki, bu yoqqa kel, iltimos. Kabinada
hiç kim yoku. Lekin kran yürü yaptı. Madır bölgenge okşaydı. Vay! Hazır kran kuleydi. Biz bunge yol koymayımız. Hangi ilmağıydı taşla. Tor, tırgeklerini ornat. Trek bunu tutup al. Zer, yükünü nazarat kal. Kanı alga turbo zavırlar. Yok yok, lan tırgen hiç uğrak lan. Turbozavrlar, uç degen de tortamız. Ama birgelikte. Bir, iki, üç. Juda yaxshi o'taladik, turbozavrlar. Endi uyga qaytamiz. Yana chaqab ketdim. Balki mashina yuvadigan joyga kirib o'tarmiz. Keyin esa Ivan Tsarevich. Petya, sen multfilmni qo'yib tur, men esa muzqaymoq olib kelaman. Ozgina yeymiz, maylimi buja? Aha. Oy. Hmm. Negadir televizor ishlamayapti? Muzlatgich ham ishlamayapti. Muzqaymoqlar erib ketibdi. Elektr uzilib qolgan shekilli. Multfilm ham, muzqaymoq ham yo'q. Endi qanday yashaymiz? Avval qanday yashashgan bo'lsa, biz ham shunday yashaymiz. Ha? Eskichi uslubni qo'llaymiz. Mana menda dinamo uskunam bor. Uni aylantirsak, elektr ishlab chiqarishni boshlaydi. Men qo'shnilarniga chiqib kelaman. Ularda elektr bormi, keyin ko'raman. Voy. Bo'lmayapti. Qotib qopti. Chiroq yonish uchun esa uni tez-tez aylantirish kerak. Buncha qiyin bo'lmasa, kim uni aylantiradi? Turbozavrlarni chaqirsak-chi? Turbozavrlarni chaqirdingizmi? Bu ishni mahoratlilarga qo'yib beringlar. Bu ishni chinakam mahoratlilarga qo'yib bering. To'g'ri aytasan. Zer, sen borib qarachi, nega ularda elektr uzildi ekan? Turbozavrlar olg'a! Turbozavrlar olg'a! Turbozavrlar olg'a! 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 Turbozavrlar olg'a! Olg'a! Ana shunday! Ha! Turbozavrlar olg'a! Elektr yo'qligining sababi ana bu yerda bir parrak. Voy! Nima? Nega unday qarayapsizlar? Parrak kuchli shamol sababli qiyshayib qopti. U yerga nega parrak kerak o'zi? Ha? Bu xuddi dinamo uskunaga o'xshaydi, lekin bunda parraklarni shamol uchiradi. Ular esa elektr ishlab chiqarishadi. Elektr orqali esa muzlatgich televizor ishlaydi va chiroq yonadi. Parrakni ta'mirlash uchun uni o'z joyiga o'rnatish kerak. Trak, sen ko'tarasan, biz yordam beramiz. Zer, sen esa UTX bo'lishi bilan bayroqni silkitasan. Tushunarli bo'lsa, turbozavrlar, olg'a! Yaxshi. Yana-yana. Ozgina mana shunday.
Men shunchaki chuqurligini tekshirib ko'rdim. Ehtiyot bo'linglar, u o'ra juda chuqur ekan. Men arralarni haydayotgandim. Kish, kish, kish. Barakni yanada ko'tarish kerak. Ankining zanjiri esa kaltalik qilyapti. Nima qilish kerakligini bilaman. Ajoyib. Yaşasın, kurtardık. Qoyil, endi shaharchamizda yana elektr bor. Beş daqiqadan so'ng tuproq qotadi va toshdek mustahkam bo'ladi. Hech qanaqa bo'ron qimirlata olmaydi. Ana o'g'altakni nima qilamiz? Buni hoziroq tutish kerak. Turbosavrlar, g'altakni ushlaymiz. Baribir elektr kerakli va foydali ixtiro. Bujon, biz dinamo uskunani aylantirsak ham chiroq yonmadi. Nima uchun? Ha, chiroq ancha yil avval kuyib qoluvdi. Endi esa sen ham o'ynab ko'r, senga ham yoqadi. Shunday deb o'ylaysanmi? Balki yetar atra, to'xtata qol endi uni. Shunga urinyapman. Voy. Otaylab qilyapsanmi? Albatta yo'q. Tur, shunchaki tugmalari juda mayda ekan-da. Shunga menimcha sen bilan bu o'yinni o'yna olmaymiz shekilli, Petya. Men esa poyga uyushtirishni rosa orzu qilgandim. Eh. Balki o'zimiz haqiqiy poyga tashkil qilsak-chi, nima deysizlar? Lekin o'rmon ichida buning imkoni yo'q. Shaxsida ham juda xavfli. Men topdim. Poyga uchun trassa quramiz. Xo'sh. Ha. Menimcha trassa qurish uchun bu yerda joy yetarli. Mana qaranglar. Lekin ancha ish bor. Tuproqni tekislab, to'nkalarni kavlab olishga to'g'ri keladi. Quloqlarimga ishonmayapman. O'simliklar nima bo'ladi? Bu yerda qo'ng'iroq gullar o'sadi-ku. Qani ular? Ular yilning bu paytida gullamaydi. Lekin bu ular yo'q degani emas. Qo'ng'iroq gullar noyob gullar. Biz esa tabiatni asrashimiz kerak. Imkonsiz ishning o'zi yo'q. O'simliklarni tuprog'i bilan birga boshqa joyga ko'chiramiz. Bo'l, sen to'nkalarni qo'porasan. Anki, sen ularni tashiysan. Tor, sen yerni haydab, otekislik joylarini tekislaysan. Do, sen esa trassani zichlaysan. Trak, sen Katya bilan gullarni boshqa joyga o'tkazasan. Zer esa. Zer esa dam oladi. Nima uchun? Chunki bu sizning trassangiz. Axir men na mashina va na robotman. Poygada qatnasha olmayman. Sen hakam bo'lishing mumkin, Zer. Rostami? Hakam bo'lamanmi? Eshitdinglarmi? Men hakamman. Bosh hakam bo'laman. Turbozavrlar olg'a! Thank you.
Tayyorlaning. Laqad. Olga. Oy. Yaşasın, bir yuttum. Amayla, biz yuttik. Bu g'irromlik. Agar meni trassadan itarib yuborishmaganda birinchi bo'lib kelgan bo'lardim. Axir o'zing ham shu ishni qilding-ku. Lekin do ayollik qilmadi. Nima demoqchisan, Trak? Tushuna olmadim. O'zing yaxshi bilasan. To'r ikkingiz atay shunday qildingiz. Hakam barini ko'rdi. Biz shunaqasi qiziqroq bo'ladi debmiz. Hechamda, hammasi haqqoniy bo'lsa, o'sha qiziq. Ha, to'g'ri. Men biz nohaqlik qildik. Bilasizlarmi nima? Kelinglar, haqqoniy musobaqa o'tkazamiz. Masalan, dinozavrlar o'rtasida yugurish bo'yicha. Xo'sh, qalay? Tayyorlaning. Diqqat, diqqat. Ha, albatta, Trak birinchi bo'ladi. Uning oyoqlari hammanikidan uzun. Trak, lat yemadingmi? Hammasi joyida do. Poygada davom etamiz. Do'stlik zafar quchdi. Ajoyib poyga bo'ldi. Menda bir fikr bor. Axir uchish bo'yicha ham musobaqa uyushtirish mumkin-ku, to'g'rimi? G'olib uchun yaxshigina sovrin bilan. Nega kulyapsiz? Nima, noto'g'ri gapirdim-mi? Qoyil, men dunyodagi eng zo'r darvozabonman. O'yin hali tugamadi. Kopto qani? Qochib ketdi. Uni izlagani kim boradi endi? Darvozabon darvozani qoldirib ketishga haqqi yo'q. Koptogingizni men olib kelaman. Oy. Salom, sen kimsan? Tobi, xiyolimga kel. Bu yerga odam kelyapti. U yolg'iz emasdi. Turobozavrlar, yashirining. Salom bolalar. Ya. O'rmonda mashinalar juda g'alati. Bu yerda nima qilyapsizlar? Opamga qanday futbol o'ynash haqida tushuntiryapman. Tabiiyki ortimdan. Bu yerda hech qanaqa qiziq narsa yo'q ekan. Muncha kelyapsan. Yura qol uyga. Hali veterinarga borishimiz ham kerak. Bo'ldi, ular ketishdi. Senga nima bo'ldi, Anki? Nima, sen Tobikka do qanchalik yoqib qolganini ko'rmadingmi deyman? Nega hayron bo'lasizlar? Axir barchangizdan ham eng chiroylisi o'zimman-ku. Shoshmanglar, men-chi? Mana qaranglar, qanotlarim, mushaklarim bor. Veterinarga bordingizmi? Tobik qan o'zi? Qochib ketdi. Qanaqasiga? Shaharda mototsiklni quvlab ketdi. Men ham ortidan yugurdim. Uni chaqirdim, u esa baribir qaytmadi. Uni topishimiz shart. Albatta sizlarga yordam beramiz. Bundan shubhangiz bo'lmasin.
Nimadir bermoqchimisan, Tor? Shaharda ko'chalar ko'p-ku. Menimcha uni topish uchun tarqalib izlashimiz kerak. Sen haqsan. Turbazavrlar, olg'a! Bekni topa olmadik. Axir u yo'qolib qoladi-ku. U juda kichkina. Shahar esa juda ham katta. Eshityapsizlarmi? Ovozi pastdan eshitildi. Balki u quduqqa tushib ketgandir. Bulvator, yerni qazinglar. Anki, sen qurni ko'tarishing kerak bo'ladi. Trak, sen esa Tobitni ehtiyotkorlik bilan tortib olasan. To, sen esa yorug'lik tushishi uchun fonarlaringni yoq. Turbazavrlar olg'a! İş bilen ben. Ben hakkımda ise unutup koyuştu. Benim onlarını başkarıp duruşunu koklayıp yandırmam belki. Doğru koter. İhtiyat bol. Bana şunday. Bolar iken ku. Dikkat. İstelik için suratga olaman. Çok dinozavrning do'sti. Salom bolalar. Quvnoq kayfiyatda qayerdan kelyapsizlar? Biz Changalzor olami deb nomlangan attraksionlar xiyoboniga bordik. Aha, u yerda o'zingizni xuddi Changalzordagidek his qilasiz. Mexanik fillar va yo'lbarslar ham bor edi. Menda bir g'oya bor. Kelinglar, biz ham o'zimizni dinozavrlar to'la xiyobonimizni yaratamiz. Nomini esa dinozavrlar olami deb ataymiz. Aslida yomon fikr emas, lekin mexanik dinozavrlarni qayerdan topamiz? Xo'sh, bizga mexanik dinozavrlar nega kerak? Axir bizda haqiqiylari bor-ku. Qurilish uchun eski omborxonadan taxtalar olamiz. Mana bu yerda kirish qismida mehmonlarni trak kutib oladi. Qalay. Eng yoqimli tabassum egasi menligimni hisobga olsak, kirish qismida men turaman, tamam? Ha, meni ham tabassumim juda ham yoqimli. Tolashmaylar, kirishda men turaman. Axir eng muloyim dinozavr bo'lsam. Rahmat, sizlarga yoqimli ishtaha. Marhamat, kiraveringlar. Hoy, o'rgildim, muloyimmish bu. Men sendan ko'ra ko'proq chiroyli so'zlarni bilaman. Mana hozir nima deya? Marhamat va hammangizga xayrli tong. Yo'q, xayrli tong. Minnatdorman. Tanishganimdan xursandman. Mana shunaqa gaplarni gapirish kerak. Oy! Yo? Anki, Tor, biz kattagina xiyobon quramiz. Hammangizga joy yetadi. Ikkingiz ham juda xushmuomlasizlar, ammo o'zingizni juda xunuk tutyapsiz. Kirish qismida esa mana men turaman. Hammangizdan eng chiroylisi o'zimman. Demak, gap bunday. Trek va Anki yo'llarni va ko'prikni qurishadi. Tor ikkimiz esa g'oya yaratamiz. Turbozavrlar, olg'a! Let's go.
Bugün dinozavrlar xiyobonining tantanali ochilish marosimi. Hammangizni taklif qilamiz. Iltimos, dinozavrlarni ovqatlantirmang. Ular yasama. Qiziq, kim ham yasama dinozavrlarni nima bilan ovqatlantirar ekan, ha? Eslatib o'taman. Mehmonlarning nazarida biz yasama dinozavrlarmiz. Xuddi robotlardek. To'r, sen imkon boricha hech nima yemaslikka harakat qil. Robotlar ovqat yeyishmaydi. Nima, men yosh bolamidim? Yana allaqachon tushlik qilib bo'lganman. Unday bo'lsa hamma joy-joyiga. Petya, Katya, darvozalarni ochaveringlar. Dinozavrlar olamiga xush kelibsiz. Million yillar avval yerda dinozavrlar davri bo'lgan. Ular juda bahaybat va juda och bo'lishgan. Xiyobondagi dinozavrlar xavfsizmi ishqilib? Yasama dinozavrlardan qo'rqish shart emas, xonim. Voy! Voy, ana uni qaranglar. Kulgili qushcha ekan. Bu qushcha emas, pterodaktil. Kulgili qushcha? Meni umrimda hech kim bunaqa haqorat qilmagandi. O'rgildim. Mana senga yasama bezori. Juda g'alati. Axir yoqimli tabassum qildim-ku. Nima bo'ldi? Voy, kulib laylimiz qaymoq. Menga juda yoqadi. To'xta, to'xta sancho. Tor, shoshma. To'xta, hoy, to'xta. Biz qaymoq. To'xta! To'xta! Ular nega ortimizdan quvlashyapti? Ha, shunday o'ylab topishgandi. Axir sen tushlik qilganman degandingku. Ha, tushlik qilgandim, lekin muzqaymoq tushlik emasdi. U muzqaymoq.